yer hisobida katta uchastkani obzor qilib beraman. Manzil Zangata tumani Nazarbedan kirganda Katta Ittifoq mahallasi. Bu uchastkamizda 8 sotuvga tushgan, fasad razmerlari 20 metr, 9 ta xona. Videoni quruvchi odamlarga yoki katta uchastkalarda yashashga qiziqadigan akalarga jo'natib qo'yinglar. Kommunikatsiyalari, suv, svet, gazdan muammo yo'q, infratuzilmalari, masjid, maktab, bog'cha, Katta Ittifoq bozorchasi, do'konlar, yashash uchun kerak bo'lgan hamma narsa bor, katta yo'lga yaqin. 149900 so'rashyapti. Aniq lokatsiyasi har doimgidek Telegram kanalimizda bo'ladi, bizdan uzoqlashmanglar. Korobka uchastkani afzallik taraflari o'zingizni didingizga moslab remont qilib olasizda. Assalomu alaykum okajonlar, tayyorimsizlar. Hozir sizlarga Oxunboboyevdan, Ahil mahallasidan zo'r uchastkamizni obzor qilib beraman. Pishgan g'ishtdan 2 sotuvga qurilgan, elektrikalari bo'lgan, santexnikalarining ham asosiy qismi bo'lgan ekan, 3 urvindan iborat podvol birinchi etaj, ikkinchi etaj. 2 sotuv bo'lsa ham bag'ri keng, oshxona, hollardan tashqari 6 ta xona, 5 ta sanuzel, plus podvolda yana 2 ta xonasi ham bor ekan. Videoni shahardan uchastka qidirib yurgan tanishinglarga jo'natib qo'yinglar. Kommunikatsiyalari, suv, svet, gaz, kanalizatsiyadan muammo yo'q, infratuzilmalari, maktab, bog'cha, masjid, korzinka, to'yxona yaqin atrofda joylashgan. 123 ming so'ralyapti, telefon qilsanglar yana ozgina o'tib beriladi. Aniq lokatsiyasi har doimgidek Telegram kanalimizda bo'ladi, bizdan uzoqlashmanglar. Katta yo'lni birinchi liniyasidan sizlarga biznesga ham, yashashga ham zo'r joy topib qo'ydim. Aniq manzil 3 Qahramon postidan 6 kilometrcha kirganda Hojota mahallasi, katta yo'lni birinchi liniyasi. Ko'rib turganinglarda remontlar yaxshi holatda, odam yashab turgan uchastka bemalol kelib turib xohlasanglar yashab, xohlasanglar qurilish qilsanglar ham bo'ladi. Uchastkamizda 475 sotuvga tushgan, noturar bino qilishga qulay lokatsiya. 5 ta xonasi bor. Videoni mana havosi toza joylardan uchastka qilaman deb qidirib yurgan tanishlarga jo'natib qo'ying. Kommunikatsiyalari, suv, svet, gazdan muammo yo'q, infratuzilmalari, masjid, sanatoriya, bog'cha, maktab, do'konlar yaqin atrofda joylashgan. 85 ming so'rayaptilar, pul zarur bo'layotganiga telefon qilsanglar yana ozgina kelishtirib beradilar. Aniq lokatsiyasi Telegram kanalimizda bo'ladi, bizdan uzoqlashmanglar. Gap yo'q, lekin quruvchi odamlarga tilla variant, yashayman desanglar ham havosi toza joylardan hozirlarga zo'r uchastkamizni obzor qilib beraman. Fasad razmerlari 27 ga 52 deyaptilar. Bu taraf mana ko'cha ekan. Bu yerda sotib olsanglar, quruvchi odam bo'lsanglar, bu joy ochib berishar ekan, bemalol ugulovoyga uchastka solsanglar bo'ladi. Kottejniy garadok qilib yuborsanglar bo'ladi. Bu uchastkamizda kadastr bo'yicha 13 sotuvga ozgina yetmaydi, lekin zahmatlari bilan bir bemalol 15 sotuv chiqar ekan. Manzil 3 Qahramon postidan kirganda Toshkent tumani bilan Qibriy tumanini o'rtasida joylashgan ekan. Remontlar o'rtacha holatda, xonalari vobshe ko'p, yashashga ham zo'r variant. Kommunikatsiyalari, suv, svet, gaz, kanalizatsiyadan muammo yo'q, infratuzilmalari, masjid, maktab, bog'cha, xususiy bog'cha, yashash uchun kerak bo'ladigan hamma narsa bor. 250 mingga berib yuboradilar, sunnatiga yana ozgina o'tib beraman deyaptilar. Aniq lokatsiyasi Telegram kanalimizda bo'ladi, shoshilib qolinglar, bizdan uzoqlashmanglar. Bir xil odamlarcha hali ham katta uchastkalarda yashashni xohlashadi. Hozir mana videoni oxirigacha ko'rib tursangiz, sizlarga 5 sotuvga qurilgan bahaybat uchastkamizni obzor qilib beraman. Bu uchastkamizda Toshkent tumani o'sha hamma qiziqib yurgan Qizg'aldoq mahallasida joylashgan. Katta hol, katta oshxonasidan tashqari 7 ta xona, 3 ta sanuzel, 3 ta podvoli bor. Videoni rivojlanib kelayotgan mahallalardan kattaroq uchastka qidirib yurgan tanishinglarga jo'natib qo'yinglar. Kommunikatsiyalari, suv, svet, gaz, kanalizatsiyadan muammo yo'q, mebel texnikalari bilan sotiladi, infratuzilmalari, do'konlar, iftixor maktabi, iftixor bog'chasi bor atrofda. Shundoq kiyim bilan kelib yashaysiz. 320 ming baholanyapti. Telefon qilsanglar yana kelishtirib beriladi. Aniq lokatsiyasi Telegram kanalimizda bo'ladi. Bizdan uzoqlashmanglar.